Assalomu alaykum. Surxondaryo ratan to'qima stul ustullar taklif qilamiz. Manzilimiz Sho'rchida. Birinchi qo'l, o'zimiz tayyorlaymiz. Оптом narx, eng muhimi. Qarindosh, oshna, og'ayin bilan komplekt, 4 komplekt, 5 komplekt olaman desalaringiz, yana ham qulay narx bo'ladi. Mana ranglarimiz: jigarrang, qaymoq, микс, серый. Mana bular. Ratan toladan tayyorlangan temir karkasli. Shunday to'rttaligimiz bor, oltitaligimiz bor, sakkiztaligimiz bor, 10 talik, 12 taliklarimiz ham bor. Keyin divan ham qilib beramiz. Yana nima desam bo'ladi? Donasi 350 000 so'm. Доставка Surxondaryo bo'ylab bepul. Mana bu tolalar, ratan tolalar. Har xil funksiyali tolalar. Birinchi qo'li, o'zimiz tayyorlaymiz. Shunaqa gaplar. Telefon raqamimiz 91 518 28 20. Доставка bepul.